Onajonlarimiz sog' bo'lsin. Dunyolarga yig'lamay qo'ydim. Boylik puldan shunchalik qo'ydim. Haqiqatga yiqildim. Onam hasta bo'lib qolgan kun. Yosh boladay kulmaydi ko'zim. Yolg'on emas har aytgan so'zim. O'zimdan o'tganni bilib o'zim. Onam hasta bo'lib qolgan kun. Sen Allohdan, sen Allohdan. Onalarga uzoq yosh bersin. Kim aytdi farishtalar faqat osmonda bor deb? Ular yerda ham bor. Biz ularni onajon deb chaqiramiz. Assalomu alaykum, yerdagi farishtalarimiz, onajonlarimiz. Sizlar bilan shunday chiroyli kunlarda, mehribon onamizni tavallud ayyomlarida didor g'animat ko'rishayotganligimizdan bag'oyatda xursandmiz. Xush kelibsizlar. Onajon, avvalambor sizni barcha farzandlaringiz nomidan chin qalbdan tug'ilgan kuningiz bilan muborakbod qilamiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha farzandlar qurshovida, nabiralar qurshovida o'ynab kulib yurish sizga nasib ro'za aylasa onajon. Xo'p desangiz, barcha farzandlaringiz nomidan hamda nabiralaringiz nomidan siz uchun bitta she'r. Ona, qaniydi tabiat qo'lidan kelsa, abadiy eta olsa sening umringni. Roziman onajon, iloji bo'lsa senga qo'shib bersa mening umrimni. Bir kechalik allang hurmati uchun 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam, ko'chirsam qalbingga qalbimning kuchun, qarzim uzilmasdan qolar shunda ham. Ona, mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, sizga yuragimdan yasardim haykal. Yoki-da bo'lsaydim mo'yqalam naqqosh, suratingiz chizardim berib ming sayqal. Ona, oralab qolibmish sochlaringga oq, ol mening sochlarim qoralarini, tishlarim tushdi deb o'ksinma biroq, ol mening tishlarim saralarini. Xiralashib qolmish ko'zlaringdan nur, ko'zlarim nurini olgil onajon. Roziman xizmating qilsam bir umr, yuragim qo'rini olgil onajon. Onajon, onajon, qay birin olayin tilga? Men uchun chekmading ne zahmatlar, dilingdan qay birin olayin tilga? Axir menga sarflading ne fursatlar. Oltinga teng edi har daqiqasi. Mana ona, mening tashvishimla sochlaringda oq, sevinch u iztirob barchasi senga ozor bergan bedorlik charchoq. Har bir istagimning chorasini topgan